O'zbekiston armiyasi raqamlar va faktlarda. Assalomu alaykum. Siz bilan Armiya TV kanali. Bugun sizlar bilan O'zbekiston armiyasi haqida qisqacha gaplashamiz. Videoga bir dona like bosishni unutmang. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Global Firepower dünya armiyalar reytingida 140 mamlakat orasida O'zbekiston 54-o'rinni egallagan. MDH davlatlari orasida Rossiya, Ukraina va Belarusdan keyin 4-o'rinni egallab turibdi. Markaziy Osiyoda esa 1-o'rinda. Global Firepower ma'lumotlariga ko'ra, O'zbekistonda harbiy xizmatchilarning umumiy soni 65 ming nafarni tashkil etadi. Jahon Bankining 2018-yildagi ma'lumotlariga ko'ra 68 ming nafar bo'lgan. Shundan faol askarlar 55 ming nafar va bu bilan dunyoda 45-o'rinda. Harbiylashtirilgan tuzilmalar 10 ming nafarga teng. Solishtirish uchun Qozog'istonda 77 ming, Afg'onistonda 325 ming, Tojikistonda esa 16,5 ming harbiy xizmatchi mavjud. O'zbekistonda fuqarolarni harbiy xizmatga safarbar qilish salohiyati 13,5 million nafarga teng. Harbiy chaqiruv yoshidagilar 616 ming va bu dunyoning 35-chi ko'rsatkichi demakdir. O'zbekiston havo kuchlarining harbiy texnikalari 200 ta aviatexnikani tashkil etadi va bu bilan 45-o'rinda. Shundan 59 tasi qiruvchi, 18 tasi transport aviatsiyasi, 20 tasi hujumkor samolyot, 7 tasi o'quv samolyotlardir. Havo kuchlari shuningdek 96 ta vertolyot, shu jumladan 33 tasi jangovar. Qozog'istonda 237 ta, Afg'onistonda 270 ta, Tojikistonda esa 25 ta havo kemalari mavjud. Quruqlik kuchlari 420 ta tank, 1215 ta zirhli transport, 137 ta o'ziyurar artilleriya o'rnatmalari, 60 dona og'ir artilleriya va 98 dona raketa tizimlarini o'z ichiga oladi. Qadrli do'stlar, bugun sizlarga yetkazib bermoqchi bo'lgan yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'ling. O'zbekiston, hech kimga bermaymiz seni.